Dostlar sizler bilan UzDrive admini Islomjon aziz obunachilar o'sha uyga qaytyapmiz. Sizlarga chiroyli video qilishga harakat qildik. Agarda video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar. Bozor juda qizidi. Biroz bu yerda narxlar qimmat ekan, shu sababli qo'limizdan kelgancha narxlarni pastroq qilib so'rashga harakat qildik. Video yoqsa like bosib qo'yasizlar, do'stlaringizga podelista tugmasini ham bosib qo'yasizlar. Videoda başladık. 2008 yılında işler çıkarılırken Maloşin'in seviyette bu hafta maşinamız yürgeni kaç ayı? 685.000. 685.000 motor bogan mı? Motor bogan apketkeden çıkan mı ayı? Çıkan. Apketkeden çıkar. Moskar ufkası avazı yok mu? Avazı 30 var. 30 var ise avazı var. Ayı egelerden mi? Yotriçiliden mi? Yok egelerden. Dekollardan ha? Ne olası? Hop. Bu yanı yönge uçatıp yürüsler ha? Birlerin ha? Zor cüda ideal halatta. Kraskası ne çoğayız Eke? Kraskası 20 faiz. Kaç kaç edin mi? Petnozu bu. Maşehir'de uzdu. Davinizki en beri orası mı Eke? Davinizki en beri orası. Moskarupka da avazı yok değil yaptı. Aldı orkasını teşhir ol oranızın çoklarını. Teşhir olun orada. Daha da olası. Bir yerde hem var mı kraskası? Yok, bir yok. Bir yerde var yok şey yaptı. Kanı Eke? Bir yerde var. Jinni bor yo'q o'xshayapti. Bilmaymiz. Xudo xolisi tekshirib olaveradi egasi. Biz ham ustabasmiz. Salpar aqlimiz yetadi. Ularni ham ko'r. Ularni choklarini ko'rsatib beraylik asosiy. Mana do'stlar, zavodskoy choklari yaxshi holatda. Mana bu yerlari ham ko'rsatib beraylik. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 5000 kami bor. 5000 kami bor. Qanchaga berilmadi aka? 43. 43 ga berilmadi. Vay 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 vay. Bo'lib berish varianti ular ham bormi? Yo'q. Faqat naqdga. Naqd sanasak 43 ga berib yuborasizmi aka? Jinni qo'shiladi. 50 dollar bilan bitib ketib qoladimi? Yo'q, 50 ketmaydi. 100 atrofida bitib ketadi, xudo xolasa. Bo'lib berish varianti ular yo'q. Bank qilib qo'yasizchi? Yo'q. Faqat naqdga egalaridan do'stlar yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. 72 ga oldiraying. Nechinchi yil aka? 19. 19 yurgani qancha? 10.000. 10.000 kilometr. Ko'rin, eshitildigan umiddaman. Bu avtomashinamiz ko'rsatib o'tamiz. Nechinchi yilda aka? 11. 2011 yilda ishlab chiqarilgan yurgani 62.000. 64.000. 364.000. 364.000. Jinde soya tushib qolganiga 0 ko'rindi-da aka. Moskarupkasida ovoz yo'qmi? Tinch, xudo xolasa. Bo'ldi. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p desak. Dokument chetda bitadimi aka? Dokument chetda bitadi. Xo'p, akalar, uzr. Oldi orqasini bitta ko'rsatamiz. Ana do'stlar. Mana holati yaxshi holatda mana shotlari do'stlar. Xo'p, aka egalaridanmi yo tirichilikdanmi? 11. Egalaridan, egalaridan. Egalaridan. Egalaridan ekan do'stlar. Kraskasi nech foiz aka? 5%. 5% oldi kapalaydanmi? Buni bildi, ha. Oldi kapalayda jinni bor, xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 5300. 5300 kami bor. Aslida ha. Aka karantindan keyin jinda tushdi-yu narxlar, karantinni oldingi narxlarda aytyapsiz aka. Yo'lida qilaylik. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Telefon qilishib o'rnadi. Kelishamiz, xudo xolasa deyishyapti. Ushbu avtomashina barteriga ham kelish imkoniyati bormi? Ha, sharoitga qarab qoladi. Xudo xolasa. Bo'lib berish varianti yo'qmi? Yo'q. Bir 4000 pulimizmi? Qolganini 3 oyda bersak? 2 oyda bersak kelishamizmi? Kelishish imkoniyati bor ekan, xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'ling. Bank orqali bit qilsak? Bo'laveradi. Bo'laveradi, xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka. Spark avtomashinamiz 2017 yilda ishlab chiqarilgan rangi oq svetda yurgani qancha aka? 75.000. 65.000 kilometr yurgan. Oldi ablisopkalarimiz almashtirilibdi. Yangiga qo'yib qo'yilganda. Xo'p. Ha, 2017, 17da chiqqan, ha? 2017'de çıkan, bana oyna kötü ilişkileri aldı orkası. Hop. Rasot yok ha? Egelerden mi? Egelerden eken dostlar. Dekollardan bana orka görünüşleri. Hop. Mekanika karopka. Bu hafta maşinamız. Aldığını bir tane açıvasak. Hop. Orkalarında bir tek uğramız hazır. Stoplarımız almıştırılıyor. Bu hafta maşinamızda. Deveniz kendi bir rolü uğradı mı? Deveniz kendi bir rolü uğradı. Girenlik'e bir rolü uğradı. Zapaskanız düşkeni yürüyen. Halatı yakışık halatı. Tızı koçken eken halası da halatı. Xo'p desak, kraskasi qanaqa aka? Petner rixtopkasi? Tozda kraskasi ekan do'stlar.
Mana bu tomondan ko'rinishlari. ABS sistemamiz, gidravlika, konditsioner, 1.5 obyomli 6 klapanlik enerji akkumulyator. Ushbu avtomashinamiz 3-chi pokoleniyadan. Reduktorimiz gazga o'rnatilgan ekan. Xo'p. Narxini qancha deyapsiz? 6.5 ming. Aka, jinda yo'lida qilib bering aka. Karantindan oldin ham 6.5 mingni atrofida edi shunaqa mashinalar. Qanchaga atrofida beramiz? Pullar endi karantindan ancha odam pul 6 ming atrofida bo'lsa, berib yuboriladi. Bo'lib berish varianti yo'li? Qanchaga bermadingiz? Birinchi bozori naqd pulga kelishlar ekan, bank orqali bit qilsa bo'ladimi? Bank orqali bit qilsa bo'ladi. Bozorlarni bersan aka, sog' bo'linglar. Do'stlar, navbatdagi Spark avtomashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan, holati ideal holatda, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Yurgani qancha aka? 250 ming kilometr yurgan. Motor moy yemaydi aka. Motor moy yemaydi. Old orqasi oyna ko'targichlarimizni 3-chi payisa toza 3. Old orqasini bitta ko'ramiz. Shoxlari bor, diskalari bor ushbu avtomashinamizni. Daveringizga ham beraverasizmi aka? Daveringizga ham beriladi. Hop. 3-chi pakalini reduktorimiz, ABS sistemamiz, gidravlikamiz, enerji akkumulyator bor ushbu avtomashinada. Rasxati yo'q ekanda xudo xolasa aka. Xudo xolasa mana do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari. Kraskasi metdami? 2-2 teshikda tayyor bor ekan kraskasi, boshqa joylarda yo'q. Xo'p. 65 talik yo'q, 75 talik-a bu. 75 talik zapaskalarimiz bor. Tushgan, yurgan, tizig'i o'chgan, xolos, xudo xolasa. Damkirat kulichigacha bor ushbu avtomashinamizda. Narxini qancha deyapsiz aka? 5 ming kami bor. Aka, karantindan oldin jichcha mashina narxida aka. Shu yo'lida qilib bering. Tushdi-ku karantindan keyin. Tirichilikdami? Ha. Tirichilikda yo'lda qilib kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga, barterga? Bo'ladi. Luboyiga bo'laveradi. Yarim pulimiz naqd to'lov varianti imkoniyati bormi aka? Bilmaymiz. Variant imkoniyati bor. Bank orqali ham bit qilsa bo'ladimi? Bank orqali ham bit qilish imkoniyati bor ekan. Bozorlarni bersan aka, sog' bo'linglar. Ularchi holat ideal holatda orqa tomonga o'tishga harakat qildik. Egalari bo'ladi degan umiddamiz, xudo xolasa. Xo'p, balonlarimiz yaxshi holatda, Magicar putlarimiz o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga bitta ko'rib olamiz aka. Yurgani qancha? Hozir ko'riladi, mana bu yerkasi 2012-yilda ishlab chiqarilgan. 224 ming yurgan, motor moy yemaydimi aka? Yo'q. Motor moy yemaydi, mana ichki holatlari chuqur polik qilingan. Bo'ldi aka, siz ko'rinmaysiz aka. Oldisini bitta ko'rib olsak, mana. Hozir bir min orqasini bitta ochib bersak. Ana deganda do'stlar. Mana do'stlar, eski motordan 3-chi pokoleniya reduktorimiz, gidravlika, konditsionerlarimiz bor, akkumulyatorlarimiz. Bo'limini holatda. Dokumentingiz? Dokumentimiz chetda bitadimi aka? Giranli bo'lib kelgan ekan, chetda bitaverar ekan mana. Holati do'stlar, orqadan ko'rinishlari. Aka, narxini qancha deyapsiz? 5.5 ming kami bor. 5.5 ming kami bor. Qanchaga berilmadi aka? Kelishamiz. Yo'lda qilib kelishtiriladi, xudo xolasa. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Bo'laveradi. Xudo xolasa imkoniyati bor variantga. Bank orqali bit qilsa ham bo'laveradimi? Bo'laveradi. Boshqa mashinaga, barterga? Qanaqa mashina? Misol uchun Devo'dan kelishni imkoniyati bor xodimlar. Bozorlarni bersak, sog' bo'linglar. Navbatdagi MX Space'dagi 2006-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz. Yurgani qancha aka? 2 ming. Xo'p bo'ladi. Balonlarimiz o'rta miyona. Egalaridanmi aka? Dehqonlardanmi? Dehqonlardan, o'zlaridan. Bu yerlari pol luks ekan do'stlar. 277 ming kilometr yurgan avdi sistemalarimiz bor do'stlar. Mana yoppa ko'rinishlari, chexol poliklari qilingan ushbu avtomashinamizni old orqasini bitta ko'ramiz. Hop. Egalaridan motor moy yemaydimi? Yo'q. Motor yaxshi. Remont qilib qo'yilgan. Hop bo'ladi. Mana do'stlar, 3 tali motor, akkumulyatorlarimiz bo'limining holatda, g'irt prostoy ushbu avtomashinamiz 3-chi pokoleniya reduktorlari bilan billa. Hop. Grand Damerskiy ham berasizmi aka? O'zimiz nomimizda. Gaz o'rnatilgan nechtalik bu? 50 talik? 40 ta. 50 talik. Zapaskamiz bormi? Yo'q, zapaskasi. Zapaskasi yo'q. Nech foiz kiraska? 40%, 50%? 15%. Oldi kirilosda bor xolos. Oldi kirilosda bor xolos. Demak,
Ha, tek koyan joyları? Bir yerde. Bu yerde. Balını yapıyorum. Oldu ki bir yerde hamur eken dostlar. Hop. Aka, narxini neç pul deyapsiz aka? Neç pul? 3.5 mi tikka aytyapsiz aka? Yo'lida qilaylik, qanchaga bermadingiz? Eski narxda aytyapsizlar-da. Yopishtirib aytinglar, qanchaga berilmadi? Birinchi bozorimi? Birinchi bozori. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Yo'q. Faqat narxga. 5. Hop. 2.5 ni tepasida berasizmi? Narx sanaymiz. 3 atrofida. 3 ta atrofida telefon qilamiz, xudo xolasa boshqa mashinaga barterga. Damas. Damasga barterga kelishning imkoniyati bor. Bank orqalichi. Bank orqali, bank orqali bitib qilsa bo'ladi xudo xolasa. 1-2 oydan ne qilsa-chi aka? Yo, mashina olaman. Faqat naqd pulga sotilar ekan do'stlar, xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun Matiz avtomashinasi 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 160 000. 160 000 km yurgan. Balonlarimiz yaxshi holatda. Motor moy yemaydimi? Yo'q. Motor moy yemaydi. Egalardanmi aka? Egalardan 4000 kam bor deyapsiz-a? Ha. Mana yoppa ko'rinishlari. Aka, jinni tikka aytyapsiz, yo'lida qilib berasiz xudo xolasa aka. Xo'p, hadoylarimiz yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi ekan. Ha, oldini ochmayapmiz aka. Davenskiga ham beraverasizmi aka? Davenskiga ham beriladi. Kraskasi tozami? 2000. Xo'p. 3-3 pakali reduktorimiz, 3-talik motor, akkumulyatorlarimiz straightning holatda. Xo'p, gidravlikalarimiz bor. Kraskasi? Petno bor. Petno bor? Ha, bitta eshikda o'zgina petno bor. Nari tomondami? Narga orqa eshikda. Nari tomonda orqa eshikda petnosi bor ekan do'stlar. Orqasini ochishning imkoniyati yo'q. Bu yerda turba tepib olishi mumkin. Davenskiga ham beriladi, xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 4000 kam. 4000 kam bor aka, karantindan keyin narxlar biroz tushib qoldi. Yo'lida qilib 3-2 atrofida kelishib qolamizmi? Ozgina tevaroqda kelishning imkoniyati bor. Boshqa mashinaga barterga? Kelishamiz, yarim pulimiz naqd puli variantga? Yo'q, variantga bo'ladi. 2 oy 3 oyga, hatiyabi. Imkoniyati yo'q. Bank orqali bitib qilsak? Bank orqali bitib qilsak bo'lar ekan do'stlar. Toza egalaridan, dehqonlardan yo'lda qilib kelishtirib berishadi, xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Bunachilarimiz uchun Lacetti avtomashinamiz, ko'ringlarchi do'stlar. Nechinchi yil dedingiz aka? 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 300 ming kilometr yurgan. Motor bo'lganmi, bo'lmaganmi? Motor bo'lmagan. Aka, to'g'risi egalardanmi yoki tirikchilardanmi? Yo, o'zimizniki, o'zimizniki. Egalarda dehqonlardan. Ha. Dehqonlardan. Hop. 18 motor 16 klapanlik gidravlikamiz, 3-3 pakalini reduktorimiz, ABS sistemamiz, akkumulyatorimiz yaxshi holatda. Hop, konditsionerlarimiz bor, ishlaydi. Bir qator so'rab qo'yamiz, ishlaydigan do'stlar. Hadoyda rasxati yo'qmi aka? Kraskasi qanaqa? Orqa kirillasida bor. Ichki holatlarni bitta ko'rib olamiz aka, yoppa ko'rinishlarini. Bitta ko'rib olsak mana. Do'stlar, Zativit передний камера bilan jihozlangan ekan. Mana chihol poli qilingan ushbu avtomashinamiz. Orqalarini ochib qo'ydikmi? Yo'q. Hozir ochamiz. Ha, kalit ochish kerak. Ha, yuki bor. Atak taylari butun. Temir balon, yangi balon. Temir balon deyilyapti. Zapaskalarimiz yaxshimi? Yaxshi. Old orqasi butunmi aka? Narxini qancha deyapsizlar aka? 6200 debdi, 5.5 oxiri naqd sanagan. Aka, tikka aytyapsiz, eski naqd aytyapsiz aka, karantindan keyin sal tushdi narxlar. Yo'lda qilaylik, qanchaga bermadingiz aka? 5.1 ga berilmadi. O'sha bermaganingizga naqd sanaymiz ketadimi? 5.1 ga. 50 so'm 100 so'm qo'ysak ketadimi? Ketadi. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, barter. Yarim pulimiz naqd puli variantga imkoniyati? Beraman, bankda. Yo'q, variant 2 oy 3 oyga qilaylik. Harakat qilamiz, kelishib olishimiz mumkin. Talashgan bo'lsam, obunachilar uchun talashyapman, imkoni boricha variant qilib berasiz, xolisa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Bank orqali ham kelishning imkoniyati bor. Toza dehqonlardan, egalaridan ekan do'stlar. Telefonda. Captiva avtomashinamiz rangi oq qora svetda, 2010-yilda ishlab chiqarilgan, birinchi pozitsiyada. Xo'p, 60 necha ming yurgandingiz aka? 62 ming kilometr yurgan. Bu yerlarini shuni qo'yib bersak, buni ham tushirib qo'yamiz aka. Xo'p, oldi orqasini ochamiz, ko'ramiz. Ushbu avtomashinamiz holati yaxshi. Aka, tirichilikdami? Tirichilikdami?
Tirichilikda mı? Tirichilikda dostlar mana. Holati yaxshi ekan, chizilmagan, qirilmagan tarpedalari juda ham yaxshi holatda saqlangan ekan ushbu avtomashinamiz. Yurgani ham oz. Kraskasi toza deyilyapti. Chizilgan, qirilgan joylari yo'qmi aka? Ha? Chizilgan, qirilgan joylari yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Orqalaridan mana aynilari ham ochilgandan mana do'stlar ko'rindigi umiddaman. Deganda mana bu tomondan ko'rinishlari motor qismini ochamiz, hozir ko'ramiz motor qismlarini ushbu avtomashinamiz. Oba. Deganda qani endi mana do'stlar kondisionerimiz bor, gidravlika, akkumulyatorlarimiz yaxshi, yashil holatda propanda yurakan ushbu avtomashinamiz motorlari yaxshi deyildi ushbu avtomashinamiz. Nechtalik propan aka? 60 talik propanamiz ekan do'stlar. Narxini qancha deyapsiz aka? 13 ming kami bor. Qanchaga berilmadi aka? Birinchi bozori. Shunaqami? Birinchi bozori aka, naqd pul sanaymiz 11.5 bersa kelishamizmi? Qo'shiladi. 12 ni tepasida kelishiladi. Boshqa mashinaga barteriga kelish imkoniyati? Bor. Bo'lib berish varianti yo'li? Qisqa muddatga bor. 2 oyga bor imkoniyati. Variant imkoniyati bor ekan ajdanaga. Bank orqali ham bitkisi bo'ladi. Bank orqali ham bitkisi bo'lar ekan. Bozorlayni bersak aka, sog' bo'linglar. Telefon nomeringiz? 91 350 98 83. Next 3 avtomashinamiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda, ko'ringlarchi, Eurotor avtomat ekan do'stlar. Hop, qulup ekan bunisi. Aka, ochish imkoniyati bormi? Ichini ochib salonni ko'rish imkoniyati bormi? Tamam, mana bering kichik kalitni, bitta ko'raylikchi. Hop, boramiz, hozir kalitni olamiz do'stlar. Mana bu tomondan. Aka, beraverasiz. O'sha kamon kelmasin. Yurgani qancha? Yo'q, keling. Yurgan 2.5 mi yo'q? 2.5 km yurgan ushbu avtomashinamiz. Mana do'stlar. Ovoz olib kelib beraman aka, ichlarini ko'rib bo'lgandan so'ng. Mana ochildi. Mana do'stlar, ichki holatlari avtomat. Chexol poli qilinsa bo'ldi, xudo xolasa. Umuman rasod qilinmaydi, xudo xolasa. O'zim zavoddan chiqqandan keyin biroz rasod qilinadi avtomashinamiz. Kalitni olib qo'yamiz, yo'qolib qolmasligi uchun. Hop, mana orqadan ko'rinishlari. Gaz o'rnatilmagan ushbu avtomashinamizga mana. Hop, nomer taqilgan ekan. Adam kirat kulishigacha bor ekan. Oba. Hozir yopdamiz buni oldinamni. Turib olsak endi. Tak. Boyagi mashina prush akamizdan 1.5 abyom 16 klapanlik kondisioner, ABS sistemamiz, gidravlikamiz bor xudo xolasa. O'zimiz zavodskoy akkumulyatorlardan billa. Aka, narxini qancha deyapsiz? Qalaray endi akamiz. 9800 kami bor. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Holatiga qarab turib kelish imkoniyati bor ekan. Boshqa mashinaga, bankka ham kelish imkoniyati bor. Bemalol telefon qilaverasizlar do'stlar. Ularchilarimiz uchun navbatdagi Gentra avtomashinamiz. Nechinchi yil aka? 2018 yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha? 30 ming km yurgan. Balonlarimiz yaxshi, mechanical pultlarimiz bor. Ushbu avtomashinamizda tonirovkaga ruxsatimiz bor. Oldor orqa oynaga ekan do'stlar, mana. Tonirovka qilingan ushbu avtomashinamiz. Avtomat, oyna ko'targichlarimiz, oldi orqasini ko'ramiz. Ko'priklar tashalgan ushbu avtomashinamizga. Xo'p. Rasxoti yo'q. 30 ming yurgan ekan. Oba, kraskasi ham tozami? Toza. Chizilgan, qirilgan joyi? Yo'q. 1.5 abyom 16 klapanlik ABS sistemamiz, gidravlika, o'zim zavodskoy akkumulyatori, kondisionerlarimiz bor, taylarigacha turibdi. Mashinani umuman rasxoti yo'q do'stlar, mana bu tomondan ko'rinishlari akamiz. Aha. Akamiz tirichilikda do'stlar. Mana do'stlar, yopiq ko'rinishlari. Zapaskasi tushmagan ekan. Holati yaxshi holatda, tamkirat kulishigacha bor. Aka, narxini qancha deyapsiz? O'ylakni o'tiveramiz aka. Internetga deb jicha tikka aytmang aka, yo'lida qilaylik. 11.5 ming. Ana 11.5 ming deyilyapti. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi aka. Aka, qanchaga bermadingiz? Sir bo'lmasa. 10800 ga bermadim. 10800 naqd sanasa ketadimi? Yo'q. Jinni qo'shiladi? Ha. Xudo xolasa, boshqa mashinaga imkoniyati bor, variant imkoniyati bor ekan do'stlar. Bozorlayni bersak aka, sog' bo'linglar. Nima qilish kerak?
Yani telefon numara. 222 222 52 de. Bundan. Captiva avtomashinamiz 2010 yılda ishlab chiqarilgan birinchi paytda ko'ramiz. Ushbu avtomashinamiz yurgani qancha? 10 yillar. Yurgani qancha aka? 153 000. 153 000 yurgan. Motor rasxati yo'q ekanda. Ha, motorlari yo'q. Motorlari zo'r deyilyapti. Ushbu avtomashinamiz mana. Abagreflari, yoppa ko'rinishlari, mana do'stlar. Bugun ko'proq Captiva Malibu'lardan ko'rsatishga harakat qilamiz, imkoni boricha. Xudo xolasa. Hadavoyda rasxotimiz yo'q, xudo xolasa. Davernizga ham beraverasizmi aka? Davernizga ham beraveradi, mechanik pultlarimiz bor ekan. Ushbu avtomashinada bitta ko'rib olamiz aka. Orqalarini ko'rib olsak, mana. Mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari. Parturoniklari bor ushbu avtomashinamizda. Side view kamera, burunning umiddaman. Skochdan 2ta o'rnatilgan ekan. 2ta 100 tallik skoch temir gazimiz bor. Oldini bitta ko'ramiz. Mana bu tomondan ko'rinishlari ko'rsatib o'tamiz. Ana poliklar tashalgan bu avtomashinamizga. Tak. Bu propan gazimiz metan ekan. Skoch ekan. Yeşil çok gelişip olsaydı ki nime görmeyi onlatı veriyorsun mu? Temirge hem? Gelişip olsaydı onlatı veriyorsun ama. Üç üç pekeliğine yok. Oddi pekeliğine mi? Oddi pekeliğine bu oldu. Bana dostlar üç üç pekeliğine. Üç üç pekeliğine değil mi? Aha. Gidelim kamız. Üç üç pekeliğine. Bu oldu gap yok. Motor rastkotumuz yok daha olası. Bu motor başlı. Cevap motoru. Daha olası. Narxın kaçı diyorsa ki? 11 mekan var. 11 mekan mı var? Qanchaga bermaysiz aka? Birinchi bozori. Aka, naqsanemiz 9 ga berasizmi aka? Bir so'rab ko'rdik biz ham. Yo'q. Jicha tikka aytyapsizlar-da yo'l. 9 ming ga beraylar, mashina qo'y. Beramiz, beramiz, beramiz. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Reklama qil, qo'y. Berib yuborasizmi? Bo'lib berish varianti yo'li bormi aka? Yo'q, pajar ham reklama qo'y. Ha aka. Bo'lib berish varianti yo'li bormi? Variantga mi? Aha. Variantga bir 4000 pulimiz bo'lsa kelishaveramizmi? Bir 5000 bilan kelinglar kelishsa. 5000 bilan kelishsa bo'lar ekan do'stlar. Boshqa mashinaga imkoniyati bor, bankka ham kelish imkoniyati bor. Xudo xolasa. Bankda berilsa pul beraveramiz. Bankda berilsa kelishaveradi ekan do'stlar. Bankda olmaymiz. Ha. O'zlar o'zimiz bitkizib olaveramiz, ha? Xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Telefon nomer? 722 22'lik 99 99'lik 722 22 22 52 52 24 saat telefon kılışı yerine. Bu oldu aki. Açılarımız için Nabat'taki Captiva avtomashinamız Turunç Payısa'da. Neçinci yıl aki? 2010 aki. 2010 yılda işlep çıkarılgan. Aha. 242 bin kilometre yürgen. 3 tutor kılıngan mı aki? Ha, birda to'r qilingan pozitsiyasigan, ichkarisiga kirmadik hali, o'shanchi ko'rmadik. Xo'p. Zadni vid передний камера bilan jihozlangan, mana do'stlar, biroz navorot qilingan, abagrev zinalarimiz, kosha salon ichlarimiz do'stlar. Kakras shunaqasini oxtarilyapti do'stlar. Telefon qilishganida, kecha-kechki payt telefon qilib so'rashganida. Xo'p. Balonlarimiz yaxshi holatda ekan, 100 tali temir metandan 2 ta. Daverinizga ham beraverasizmi aka? Ha? Daverinizga ham beraverasizmi? Daveriz beraveraman. Grand daveriz berilaveradi, xudo xolasa. Xo'p. Motor rasxotimiz yo'qmi? Oldini ochmadimiz. Ha, hozir ochamiz. Ana. Oba. Mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari. Go'zal, xudo xolasa, tirichilikda. Yo'q egalardanmi? Yo'q, o'zimiz. Tirichilikda. Eurotor italyanski gazlarimiz, konditsionerlarimiz. Eurotor italyanski. ABS sistemamiz kattakon bu yerda. Akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda, xudo xolasa. Mana yoppa ko'rinishlari, motor moyemedi deyilyapti ushbu avtomashinamizda. Xo'p. Narxini qancha deyapsiz aka? 13 yarim ming kami bor. 13 yarim ming kami bor? Ha. Aka, 12 ning atrofida kelishib olamizmi? Telefon qila olaychi. Kelishib olishimiz mumkin, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi. Libo variant bor bizda aka. 1 yilgacha, 2 yilgacha? Yo'q, yo'q, 5 turgacha variant qilaveradi. Variant imkoniyati bor ekan. Bir 4000, 5000 puli bor odamgacha. Yo'q, yo'q, unaqalarga bermaymiz. Nech pildan boshlaymiz variantini? 7000 puli bor odamga. 7000 puli bor odamga kelishdi imkoniyati bor ekan. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'ling. Bo'ldi.
Telefon numarını bir tane etmesiz. 99 ile. 722, 22, 52. Oldu. Neçin çiğil neredeyse? Abonatçılarımız için Captiva avtomaşinası neçin çiğil eke? 2011. 2011 yılda işlep çıkarırken 4. payısı kuda olası. Evet. Mativi kılınken eken. Uzlanı kıyan mısın eken Mativi? Evet. Tartılgen. Neçin $100 indi? Balonlarımız yakışı. Bir. 15 mi eken var? Yok Mativi'ydi değil mi? Kaçaya tartırdın ne? $1000'ye tartılıptı dostlar. Mers rullarımız onlatılıyor. Şu hafta makinamızda biraz navarot kılınken. Koca salon içlerimiz bana dostlar. Yapma kurduğunçları. Abagres sidinalarımız var. Avtomat karopka. Oyna kutargı işlerimiz. Poliklet taşırken. Eke triçiliydi ama? Ha, triçiliydi. Tarirofka kılınken. Yok parda kılınken eken dostlar bana. Pardalar koyulken. Bana yapma kurduğunçları. Eke radnoy. Nimasi? Kraskasi radnoy. Tagi radnoy. Kraskasi radnoy eken dostlar. Dokument chetda bitta uradim aka. Chetda bitta. Shu. Giranda. Yana beriladimi? Ha, yana berilar ekan, xudo xolasa. Xo'p, gaz o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga mana ikkita 100 talik gaz balonlarimiz o'rnatilgan, oldi orqasi tortadi. Oldi orqasi tortadi. Xo'p, motor qismini ham ko'rib kelsak, endi mana do'stlar. Yangi akkumulyatorimiz, 3-3 pakelini reduktorimiz, konditsioner, xo'p, ABS sistemamiz kattakon tayda joylashgan bo'ladi. Mana yopib ko'rinishlari motor qismlarimiz. Aka, hozir narxini so'raymiz. Biroz tor ekan. Yopib ko'rinishga harakat qilyapmiz. Aka, narxini qancha deyapsiz? 15000 kami bor. Ozgina 15000 kami bor, ozgina. Qanchaga bermadilar, aka? Sir bo'lmasa. 13ga berilmadi. O'sha berilmagan narxiga naqsanasa ketib qoladimi? Jinda qo'shilsa ketadi. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga ajdanagacha aka, 1-2 oyga. Bankga kelishning imkoniyati bor ekan. Boshqa mashinaga ham kelishning imkoniyati bor, xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Yozamiz aka. Tagor qilyapmiz, narx so'rashni boshlashim bilan telefon nomeri bilan birga chiqadi aka. Telefon nomerini aytsangiz. 94 506 0239.